Hakan Mengüç. Hech bir uchrashuv tasodif emas. Zukko kitobxon nashriyoti. Ushbu kitob hayotiy voqealar asosida yozilgan. Nasibangda bo'lsa chumolidan ham olursan saboq. Nasibang bo'lmasa butun dunyo o'rgatolmas biroq. Mavlono. Azra kelganida soat 7:30 edi. Yonida bezatilgan qizil rangli bir paket. Salom Sofi, dedi kulimsirab. Tinchlikmi? Dedim qo'lidagiga ishora qilib. Borami? Yo'q albatta. Seni pul va pora bilan sotib ololmasligimni anglab yetdim. Ming shukr. Bu nishonlash uchun, deya kulib qo'ydi. Nishonlash uchunmi? Ha, shunday. Seni o'zim bilan olib ketishimga ishonching komil. Shundaymi? Unchalik emas. Ammo sen rozi bo'lgan bo'lsang-u, lekin men tayyorgarliksiz kelgan bo'lsam noqulay bo'lar edim-da. Azra haqiqatan ham ajoyib edi. Ba'zan menga ilhom eshiklarini ochar, ba'zan turli mohiyatga ega mavzularni o'ylashga majbur qilar, ba'zan chida bo'lmas darajada surbetlashar, asabiylashar, yonida hatto bir daqiqa ham qolib bo'lmaydigan holga kelar edi. Ba'zan ma'sum, kichik qizchadek bo'lib qolar edi. Ba'zan quvnoq va hazilkash, ba'zan o'ta mahzun va parishon edi. Seni olib ketishim mumkin, faqat buning uchun hattoki gapimni yakunlashimga imkon bermay, yosh boladek sakrashni boshladi. Yashasin, yashasin. Bilar edim, dedi zavqlanib. Tinchlanishni istar edim, ammo bunga osonlikcha erishib bo'lmasdi. U holda nishonlashni boshlaymiz, deya yonidagi boyagi bezatilgan paketni ochdi. Bir shisha qizil sharob uzatdi menga. Bu nima? Sharob nishonlash uchun. Niyatimiz safarda sarxushlik bo'lish emas, xushyor qolishdir. Xavotir olma. Ikki qadah bilan sarxush bo'lib qolmaymiz. Hafta so'ngida yo'lga chiqamiz. Qoidalarga amal qilishimiz lozim, Azra. Sening sharobga oid munosabatingga aralashmayman albatta, ammo yo'lning qoidalari mavjud. Sport bo'yicha murabbiyingning 2 oy davomida qahva, choy va spirtli ichimliklarni taqiqlaganini qanday qabul qilgan bo'lsang, bu borada ham xuddi shunday qilasan. Birgalikda ichimlik ichib nishonlamaganimizdan xafa bo'lgandek ko'rindi, ammo men bilan borishi unga tezda tasalli berdi. Qachon ketishimizni, qanday ketishimizni, qayerda tunashimizni, yo'nalishimiz qanday bo'lishini, mehmonxonani band qilish uchun qaysi kompaniyalarni izlashimizni ketma-ket so'rardi. Bularning hech biri yo'q, Azra. Avval tinchlanib ol va menga quloq sol, iltimos. Safarning maqsadini to'g'ri tushun va bu nega unaqa, u nega bunaqa deb so'rayverma. Chunki sen ushbu keraksiz tafsilotlarga berilguningcha yo'l yakuniga yetib bo'ladi. Bu yerga balki bo'sh qo'l bilan qaytib, umiding puchga chiqishi ham mumkin. U maktabga endigina borishni boshlagan kichik o'quvchidek hayajonlanib, o'rindiqqa tekis o'tirib, qo'llarini tizzasiga qo'ydi. O'zimni kulib yuborishdan arang tutib turdim. 7 kundan so'ng sen bilan safarga chiqamiz. Bu safar umuman kutilmagan tasodiflarga to'la. Hech narsani hisoblamaymiz, rejalashtirmaymiz. O'zimizga kafolat ostiga olishga urinmaymiz. Allohga omonat degan gapni eshitgansan, shundaymi? Allohga omonat bo'lib yo'lga chiqamiz. Chunki biz qancha chora ko'rmaylik, qancha kafolat bermaylik, hech qachon hayotimizni to'liq nazorat qila olmaymiz. Hayot bizga qachon va nima berishini yoki qachon va nima sotib olishini bilmaymiz. Azra, shuni bilib qo'y.
Hayotni nazorat qilishga urinish bir xastalikdir. Hech narsani nazorat qila olmaymiz. Tabiatni ham, rizqimizni ham, sodir bo'lganini ham, bo'lmaganini ham. Faqatgina qo'limizdan kelganini qilamiz. Nasibadir, qismatdir. Hayot yo'li faqatgina qabul qilishdir. Qushlar ertaga nima yeyishini o'ylab tashvishlanmaydi. Ular Allohga omonat va yer yuzida ochlikdan o'lgan qush yo'qdir. Baliqlar ertaga nima yeyishni o'ylab tushkunlikka tushmaydi. Ular Allohga omonat va yer yuzida ochlikdan o'lgan baliq ham yo'q. Ular afsuski faqatgina odam bolasi tomonidan qilingan ofatlarga duchor bo'ladi. Tabiatdagi hech bir jonzot nafaqa haqida o'ylamaydi. Sarmoya kiritmaydi, pul yoki mulk jamg'armaydi. Har bir jonzot Allohga omonatdir. Hech bir hayvon agar inson zulmiga duch kelmasa, ochlik va tashvish sabab o'lmaydi. Biz ham tabiatning bir parchasimiz. Biz ham Allohga omonatmiz. Sen bilan buni unutmaslik uchun safarga chiqamiz. Ming bora shukr, men ham shaharda qulay hayot kechiraman. Istagan mehmonxonamda qolish uchun yetarli pulim bor. Istagan vaqtimda istagan samolyotimda sayohat qila olaman. Ammo maqsadimiz o'zimizga kafil bo'lib mamlakatda sayohat qilish emas. Hayotni boricha qabul qilishdir. Tushuntira oldimmi? Yo'q. Unda nima qilamiz? Dedi Azra qisqa va lo'nda qilib. Aytmoqchimanki, bizga kuch va ishonch beradigan har bir narsani shu yerda qoldirib ketamiz. Chunki ular soxta kuch va soxta ishonchdir. Koinotning tartibi va adolatiga ishonishni unutib qo'ydik. Buni esga olamiz. Yonimizda pul bo'lmaydi. Chunki pul ham soxta kuch hisoblanadi. Puling bo'lsa, ishonchlisan degani emas. Masalan, shu qimmatbaho ko'ylaklaringni birga olib ketmaysan. Qo'lingdagi bir necha 100 dollarlik soatni ko'rishni istamayman. Chunki vaqtni hisoblash ham tutqunlikdir. Uni nazorat qilishga urinish o'z boshimchalikdir. Pulsiz qanday qilib samolyot yoki avtobusga chiqamiz? Chiqmaymiz. Yo'l bizni o'zi olib boradi. Kerak bo'lsa yuramiz, kerak bo'lsa yo'l-yo'lakay biror bir mashinaga minarmiz. Kerak bo'lsa biror bir avtobusning haydovchisi bilan gaplashib, yoniga olishini so'raymiz. Yo'q, bo'lmaydi. Men hech kimga yalinishni, tilanchilik qilishni istamayman. Sariq shaqalik chipta uchun o'zimni xor qilmayman. U holda men bilan bormaysan, Azra. Chunki sen hali ham puling va oilangning obro'si beradigan qulaylikni istayapsan. Men seni u qobiqdan chiqara olmayman. Sen Parvardigor o'zingni yo'lda tashlab qo'yishidan qo'rqyapsan. Seni asramasligini o'ylayapsan. Unga ishonmayapsan. Pulingga ishonyapsan. Yo'q, bunday emas albatta. Hammamiz ham Allohga ishonamiz. Hammamiz o'zimizga yolg'on so'zlaymiz. Hamma avvalo puliga, salomatligiga, kuchiga, obro'siga ishonadi, Azra xonim. Dilimizda soxta shukronalik. Uf deya yelkalarini pastga egdi Azra. Bu safarning oson bo'lmasligini endigina tushuna boshlagani yuzida ko'rinib turar edi. Qornimizni nima bilan to'ydiramiz unda? Inson 7 kun och va suvsiz yashay olmaydi. O'ladi. Biz o'zimizni o'ldirishga ketyapmiz demak. Biroz avval senga qushlar haqida gapirdim. Tabiat haqida gapirdim. Qushlar kredit kartasidan foydalanmaydi, Azra. Biz qush emasmiz-ku, Hakan. Hamma narsa pul bilan. Alloh bergan rizq pul bilan o'lchanmaydi. Dedim vazminligim va sabrimga o'zim ham hayron qolib. Unga ishonishni o'rganishing kerak. Allohga tobe bo'lishni o'rganishing kerak, Azra. Daraxtdan olma uzib yeb,
qornimizni to'ydirarmiz, biror uy egasining eshigini taqillatib, dasturxoniga mehmon bo'larmiz, kimningdir ishga yordam berib, bir kosa sho'rva icharmiz. Qorin to'ydirish uchun o'shalar yetarli emasmi? To'xta azizim. Hazil bu. Hazillashibsan-a? Kimningdir ishini qilib, evaziga bir kosa sho'rva kutamizmi? Ya'ni obro'li, nufuzli bir jamiyatning qizi cho'ri bo'lib xizmat qiladimi? Yo Allohim, asablarim juda buzilib ketyapti. Azra asabiy kula boshladi. Tinimsiz kulaverdi. Oxirida ko'zga yosh ham kela boshladi. Jamiyat go'zal Azra qul bo'ldi, deya takrorlab o'zini u yoqdan bu yoqqa urdi. Demak, mehmonxona ham yo'q shundaymi? Somonxonada mollar bilan yotamiz, shundaymi? Deya davom etdi kinoyali ohangda. Ha, xuddi shunday, dedim jiddiyligimni saqlab. Balki boshimizni qo'yadigan bir somonxona ham topilmaydigan turlarimiz ham bo'lishi mumkin. Oldinda nima kutayotganini bilmaymiz. Bizni o'ldirib ketishsa ham mayli, shundaymi? Nima emish, afandim o'zligimizni anglash uchun yo'l oldik, lekin orqaga qaytmadik. Yo'q, hakam, bu yo'l menga to'g'ri kelmaydi. Uni tushunganimni ifodalash maqsadida bosh irg'ab qo'ydim va balki shundaydir. Sen uchun upa elliklarsiz, hamyonsiz, kredit kartalarsiz, lab bo'yoqsiz, taqinchoqlarsiz, qimmatbaho kiyimlarsiz, shohona nonushtalarsiz, 5 yulduzli mehmonxonasiz hayot yo'q. Shundaymi? Chunki sen hech qachon o'zingni yaratganga bag'ishlamagansan. Unga hech ishonmas ekansan. Uning adolatli marhamatiga hatto dadangga ishonganchalik ishonmas ekansan, Azra. Men aytgan safar Azra uchun borgan sari butun jozibasini yo'qotaverdi. Dastlab haqan hazillashyapti yoki bo'rtirib gapiryapti deb o'ylagan bo'lsa ajab emas. Tafsilotlarni eshitgach, uning nazdida holat imkonsiz ko'rinishga kirdi. U ich-ichidan faqat shartlarni emas, balki shartlarning qanchalik zarurligini ham tahlil qilar edi. Ishonishimni aytdim-ku, shu yetmaydimi? Yo'qsa, buni isbotlashim kerakmi? Onam meni yaxshi ko'rishini isbotlash uchun o'zi o'lish kerakmi? Gap isbotni ortidan quvish haqida emas, Azra. Yaratganning isbotga ehtiyoji yo'q. Unga bo'lgan ishonchingni isbotlashga emas, o'zingga nisbatan xolis bo'lishni o'rgatishga harakat qilasan xolos. Uning hech bir isbotga ehtiyoji yo'q, chunki qulaylik, beparvolik doirasidan chiqish qalbni tarbiyalash bilan chambarchas bog'liq. Zotan sen shu sababli baxtsizsan, Azra. Puling ko'p bo'lsa ham baxtsizsan. Hayotingda seni sevgan insoning yo'q. Ishongan do'stlaring yo'q. Har bir insonga nisbatan shubha qilasan. Sen uchun hech narsa haqiqiy va samimiy emas. Borliq ichidagi yo'qlikda yashayapsan. O'zingda yo'qlikni boshdan kechiryapsan. Bundan hatto xabaring ham yo'q, Azra. Baxt yanada ko'proq narsaga ega bo'lish bilan emas, kamroq narsaga ehtiyoj sezish bilan belgilanadi. Men ham bu yo'lda boshimga nima kelishini bilmayman. Balki uddasidan chiqa olarman, balki chiqa olmasman. Ammo mavhum tasodiflar sari ishonch va e'tiqod bilan qadam bosa oladigan kamolotga erishish uchun nafsimni boshqarishga urinyapman. Bor gap shu, Azra. Boshqa ma'no izlama. Azraning mening oldimga kelganidan beri ilk bor soatga qarayotganini ko'rdim. Ilk bor yonimdan ketishini istayotgandek edi. Boshida hazillashgandir, kamroq buyum, kamroq pul, kamroq reja bilan yolg'izlik yoki ruhiy kamolot safariga chiqamiz deb o'ylagan edim. Ammo ko'rib turibmanki, sen jiddiysan. Javob sifatida unga faqat bosh silkib qo'ydim. Kelishdik. Hammasiga roziman. Hammasiga tayyorman, dedi bu safar. Ammo aslida hali ham ishonch komil emasdi Azraning.
barcha ehtimollar haqida kinoya bilan so'rardi. Qachon va qanday qilib yo'lga chiqamiz, ya'ni masalan birinchi bo'lib qayerda to'xtaymiz kabi savollarni berardi. Shanba kuni tushlik paytida Bostanji sohilida uchrashamiz. Ilk bekatimiz qayer bo'lishini bilmayman. Yo'l qayerga olib borsa, o'sha yer bo'ladi. Taqdirga, qismatga qarshilik qila olmaymiz. O'zing bilan pul, taom, soat, telefon olib kelma. Demoqchimanki, bir kunda telefonda faqatgina 1 daqiqa foydalanamiz. Bundan ko'p emas. To'shak va chodir olishing mumkin. Bundan tashqari, ustingdagi kiyimlaringdan tashqari bir sidra ustki kiyim olsang yetarli. Hammasi shumi? Hammasi shu. Rozi bo'lmagandek bosh silkidi. Sening yo'lingga g'ov bo'lmasligim uchun shartlarni borgan sari murakkablashtirayotganingni sezyapman. Bunday shartlar bilan yo'lga chiqib bo'lmaydi. O'zing ham bilasan. Mendan qutulishga harakat qilyapsan. Joning omon bo'lsin. Aytganingdek bu ishlar qismatdir. Men ketyapman. Do'stlarim bilan uchrashaman. Kech qoldim. Xayr, dedim xolos. Unga yetarlicha vaqt ajratgan edim. Unga oid qarorlarni to'g'ri qabul qilish uchun yetarlicha mehnat sarfladim. Nihoyat vijdonim halovat topdi. Bu kecha tinch uxlayman. 2 kundan so'ng Bostanjidan yo'lga tushaman. Qolganini Alloh biladi. İstasa kelsin, istamasa kelmasin. Ko'nglim xotirjam, ichim halovatda. Ruhim tinch, qalbim par kabi yengil.